Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Samarqanddagi oshxonada gaz baloni portladi. 10 kishi jarohatlangan. Bugun 19-dekabr kuni soat 14:20 da Samarqand viloyatining Oqdaryo tumani Navruz mahallasida joylashgan Lazzat oshxonasida portlash sodir bo'ldi. Voqea joyida 2 propan gaz baloni portlagan. Bu haqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabar berdi. Chaqnash natijasida oshxonaning taxminan 40 kilometr maydonda shift qismi va jihozlar yongan. Birlamchi ma'lumotlarga ko'ra 10 nafar fuqaro tan jarohati olib, tuman shifoxonasiga olib borilgan. Yong'in qutqaruv ekipaji soat 14:23 da hodisa joyiga yetib borib, 14:29 da yong'in qurshab olingan va soat 14:54 da o'chirilgan. Voqea joyiga viloyat hamda tuman favqulodda vaziyatlar rahbari xodimlari, ichki ishlar xodimlari, prokuratura tibbiyot gaz xizmatlari xodimlari va 2 yong'in qutqaruv ekipaji jalb etildi. Sodir bo'lgan holat yuzasidan dastlabki tergov oldi. Surishtiruv ishlari olib borilmoqda.